Akalar, Prema Energy Group kompaniyasi bilan hamkorlik asosida hozir Xitoydan kelgan yangi transformatorlarimizni hammasini tushirib oldik. Bizada в наличии bor 1600, 1000, 630, 400, 250, 160, 100, 63 kilovolt amperli tush transformatorlarimizni barchasi yangi. Bizada hamkorlarimiz, xitoylik hamkorlarimiz nima qulayliklar yaratib bergan desanglar, газовый relesi bor, termo datchigi bor, moy уровень ini ko'rish uchun va yana bitta ahamiyat beradigan joyi bo'ladi. Bu transformatorimizni o'zi ikkita yo'nalishda, ya'ni 6 kilovoltga ham 10 kilovoltga настройка qilib ishlatsa bo'ladi. Agar bizaga ГГТП buyurtma beradigan bo'lsanglar, komplektatsiyani ichida transformatori Xitoyniki yoki xohlamasanglar, undan tashqari Rossiyada ishlab chiqarilgan transformatorlarni ham o'rnatib beramiz.